Cobalt mexanika qidirayotgan aka ukalarimizga oq rangida zo'ri chiqdi. Buni narxini 7600 qilib beramiz dedilar. Akalar, Cobalt ikkinchi paysi mexanika qidirayotgan aka ukalarimizga shunday yuborib qo'yinglar. Hamma o'zligidan ham, sizlardan ham xursand bo'lishadi. Joninglar sog' bo'lsin. 2020-yil, пробег i 265 ming, краска si 3 detalda bor dedilar, удар lari yo'q. Ustalar bilan yana bemalol ko'rib tekshirib olsanglar bo'ladi. Holati zo'r turibdi. Yaxshi akalarim, propan gazlari bor. To'rtta yumshoq, yaxshi balonlarda, balonni qarang, rechpech. Kalpakda, salon holatlari, mana shunaqa joylarni ko'rsam xursand bo'lib ketaman-da. Yaxshi, родной im, золотой im, yaqinim, salonlari ideal, yaxshi kovringlarda. Чехол iga rechpech. Menimcha, bu 375,5 ming tursa kerak. Salonlarda qirilgan, chizilgan, ko'ngilni xira qiladigan joylari yo'q. Holati zo'r. Alcantara. Boshqa narsasi yo'q, akalar. Xo'p, Cobalt 2020-yil mexanika, propan gazlari bor. Buni narxini 7600 qilib beramiz. Bosinglar, akalarim.